Ko'pchilik talabiga binoan mana futbolkalaring arzon joylarına geldik. Xudo xolasa bolalar uchun. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bu futbolkalarni baholarni aytib bersangiz. Yine bularni 13 ming so'm yine. Подростковый, Eroseta. Ha, подростковый 13 ming so'mdan dedingiz. Yine bu Velikanlarni Lapsha Velikan yakali filla 18 ming so'm. 18 ming so'mdan shular. Yine bu Velikanlarni yakasi filla 13 ming so'm. 13 ming. Bu пачка bahomi, bu dona bahomi bular? Пачка baho. Пачка baho, he? Пачка bahoni aytib turibdilar. Endi bular 13 ming so'mdan ekan. Yana ko'rib turibsizlar. Ranglari har xillari bor, yana bu Bular qarang. 8 ming so'm. 8 ming so'mdan, yana. Yine bular uning yakali 10 ming so'm yine подростковый lar. Xohlovchilar uchun yana yakali deysizmi, yakasiz deysizmi, har xillari bor, yana ranglari har xillari bor. Yana minilar ham bor ekan, yana. Bular 8 ming so'mdan dedingiz. E, budagilar necha so'mdan ekan? Osilib turgan chiroylilar. 14 ming so'm bu oqlar. Oqlar 14 ming so'mdan. Yana 14 ming so'mdan baholarni eshitib turibsizlar. Yana ajoyib ko'rinishlari adam chiroyli. E, bu necha so'm ekan? Yana shu? 12 ming so'm. Tovarlari odamga yoqimli, muloyim tovar ekan. 12 ming so'mdan yana. Bu zaman bular yine 19 ming so'm. Bular 19 ming so'mdan, he? 58 odam размер lari. Yine bular 17 ming so'm. Bular hammasi 17 ming so'mdan, he? Shu ranglari bor ekan, har xil ranglari bor. 17 ming so'mdan ekan. Yana 17 ming so'm deb turibdilar. Bu шортик lar necha so'm ekan? Bolalarga bor ekan bu yerda yana. Шортик lar 13 ming so'm. Bular 13 ming so'mdan. Odam размер lari. Kattalarning bor, he? Do'stlar, xonimlar va janoblar, saodat sanami sohibasi, go'zal va latofatli Ziyomusic.com taqdim etadi. Bozorga chiqibdi qulpinay, onamni ko'rgani boraman. Ishlarim yo'limni to'ssa ham, poyimda tikanlar o'ssa ham. Размер lar. Kattalari bor. Kattalari 15 ming so'm, 14 ming so'm, 13 ming so'm, размер. Короткий lar 13 ming so'm. Uzunroqlariga siz undan ham bor ekan. Шортик desangizlar, шортик lar bor, yana futbolkalar har xillari bor. Yine bular 12 ming so'm ekan. Bolalar kiyinadi. Erosek размер lar. Паук, nimalar. 12 ming so'mdan berdingiz. Ha. 12 ming so'mdan futbolkalarga kerak bo'lsa, manzillarni hozir yozib qoldiramiz. Yana ichon taraf ham bir ko'rib beramiz. Yana bu yerda asosan оптом sotadi ekanlar. Dona ham berasiz axir. Yana dona ham beraman deb turibdilar. Yana magazin ichida har xil futbolkalar bor. Necha yoshdan necha yosh odam bor endi bu yerda? Qarilar adam bor, yoshlar adam bor. Ha, gap qisqasi shu 2-3 yoshdan to katta yoshdagilar odam bor eng bu yerda futbolkalarni. Mana ko'rib turibsizlar, futbolkalaring har xillari. Yana xohlasangizlar yana tugmali, yakali, замок li deysizlar yoki oddiylari yana. Bu yerda tugmali xillari bor ekan. Ko'rib turibsizlar, har xillaridan topib beradilar yana. Mana. Bular necha so'm ekan bular? Bular 17 ming so'm. 17 ming so'mdan. Yana 17 ming so'mdan. Shuning arzon, sifati нормальный bo'lgan futbolkalar kerak bo'lsa, шортик lar kerak bo'lsa, Trikolar ham bor. Trikolar ham bor, eng. Yana trikolar ham bor ekan. Bu yerda yana шортик lar. E, шортик lar necha so'm shular? 14 ming so'm shu. 14 ming so'mdan ekan. 14 ming so'mdan шортик lar. Пачка bahosi. Bu yerda aytilishi hozir butun hammasi пачка baho aytilib turibdi. Hurmatli kuzatuvchilar, aynan shular, aynan 14 ming so'mdan deb turibdilar. Endi bu Ko'p qo'ysak 5 ming so'm qo'yamiz штука. Araligi 5-10 ming so'm bo'ladi deydilar, ko'p qo'yamiz deb turibdilar. Bular necha so'm ekan? Bu yangi bu oyoqlar uzun спортивный bular? Ha, 18 ming so'm shu hammasi. Bular hammasi 18 ming so'mdan ekan. Ko'rib turganlaringiz 18 ming so'mdan gap yo'qligini. Futbolkalarga qaranglar, nadayin chiroyli. Har xil ranglari, цвет larni topib beraman deydilar. Xohlovchilar uchun oq ham bor. Ko'k, qora har xilisidan bor. E, bu спортивный lar necha so'm ekan bu спортивный? Hammasi 18 yarim. Ha, hammasi 18 ming so'm. Ha, Velikanlari 20 ming so'm ko'r, katta размер lari. Qolgan 56 odam, 58 odam 18 ming so'm. Mana hammasi 18 ming so'mdan beraman deb turibdi. Yana ko'rib turganlaringiz saylab olaverasiz. Hammasi 18 ming so'mdan ekan. Yana ibidagilar ham mana. Ko'rganlaringiz hammasi 18 ming so'mdan. Yana gap yo'q, lekin boshqa yerda bundan baho topolmaysizlar. Shuning uchun hozir telefon nomerlarini yozib qoldiramiz, do'kon nomerlarini, manzillarini qoldiramiz. Bemalol kelaverasizlar. Yana. Nechanchi do'kon bor? 92-do'kon ekan. Yana ishlarni kuzatib o'tdim.